Mazza qildimning 7-soni. Diqqat! Mazza qiling. Hayotda doimo ko'tarilishga intilamiz. Ko'tarilish uchun tinmay harakat qilamiz va oxiri maqsadimizga yetamiz, ko'tarilamiz, ko'tarib ketishadi. Va Kuchsizlar o'ch oladilar. Kuchlilar kechiradilar. Aqllilar bo'lsa ko'rmaganlikka oladilar. Ahmoqlar ham ulg'ayadi. Shuning uchun ba'zi bir kattalarni gapini tinglash shart emas. Inson bir marta yashaydi hayotda. Mana shu bir marta to'g'ri yashanglar. Bir marta xolos. Bir marta xolos. Kimga maza qildingiz? Malika, Akmal, Asadullo, Baxtiyor. Izohlar yozing.